Asamga tegma, dıg'did ayasi. Men bu uyda erkakmanmi? Aytganim bo'ladi, big'illatib qo'yaman, tushundingmi? Ha, das tinchlikmi? Nima bu o'tirish? Turyoningizni musullarni tashlab keling. Nima men bo'yningizga taqir-tuqirdan ilib olgansiz? Sendek xotinga chidab yashayotganim uchun ayasi, mahalladagilar oltin ko'payib berishdi menga. Sosataverin, big'illatsaverin. Beparasat o'g'an bilan zo'r urishyapti mana shu bola onangnemga. Adasi, nima ovqat qiling? Osh qilaver ayasi. Chachidan tort, tishlab zo'r bo'lmasam, tishlab. Osh? O'zi kecha osh yedi-ku, adasi. O'nni bo'lmasa nima so'rayapsan? Bor eshikka qara undan ko'ra. Yo'q, mani yerimi? Ha, dalillari ham bor. Adasi? O adasi! Ha! Chorshanba kuni kechasi soat 2 da Shuhrat Perekroskada nima qilyapsiz? Qaysi chorshanba ekani? Ayasi, men shuhrat qilib borganim yo'q. Menga yolg'on gapirmang adasi. Rasmiy ham, videosi ham bor. Bering oki dalilni. Ayasi, men senga tushuntirib beraman. Ras mujikman. O'sha kuni 2 da Shuhratga bordim. Yo'l chetida bitta ayol bunday qildi. Qayerga borasiz desam, uyga boraman dedi. Yo'lda ketayotganda g'alati xushomad omuz gaplar qildi. Men davlenam bor, davlenamni ko'tarmang dedim. Xushomad omuz qilaverdi. Davlenam bitta ko'tarildi, aqlni eslolmayman. Farishtam, jon ayasi, kechir meni. Ha, o'la, o'zingni keting, o'zing osting. Tabar, radardan keluvdi. Radardan? Her radaringga la'nat. Bitta namunali oilani haramini chiqarib